Elektromobil çokalı uçu yengiliğini zoru. Endi umuman svetdan muammo bo'lmaydi. Bitta ishlatib ko'rsataman. O'zingizlar ko'rib olasizlar. 9,5 kilovatli dvijok benzinli. Ovozini eshitinglar buni. Invertorni. 9,5 kilovat. Ko'tarib ketdim. Endi ovozini eshitinglar. Mazam ovozi, ovoz yo'q degan. Sonra shu butki-butki dachaga borib ketish kerak bo'lsa, surmab ketaverasizlar, deb buni. Haber funksiya, misol uchun uyda svet bo'lmay qolsa, yosh katta insonlar, ayol kishilar chiqib buni tortib o'tirishligi shart emas. Shuni o'zini avtomatik funksiyasini qo'yib qo'yishadi. Svet o'chgandan keyin dvijok avtomatik yonadi, 5 sekunddan keyin yonib beradi uyda svet. Maza, 9,5 kilovat. Bu yo'q edi, o'tgan yil eng katta invertorimiz 7 kilovatmi? 7 kilovat. Mana bu yerda buni открытый variant. Ozgina ovozi balandroq, lekin arzonroq. Mana ko'rishingiz mumkin. Bu 9 kilovat. Mana bu yozildi. Bitta ishlatamiz. Bu ham aver bilan bemalol ishlay oladi. Mana, ovozni eshitib ko'ringlar. Bu sal balandroq ekan. Bu ham bazami. Buni ham qizillari bor. Bu tomonda. Bu yengilroq ekan, shu ma'lumga nisbatan. Bu zakriti bor, ya'ni ko'rishingiz mumkin. Start stop, pult, richaglari bor, misol uchun akkumulyator nomada o'ladigan bo'lsa. Hammasi averda ishlayapti, ko'rishingiz mumkin. Yo'q, menga ikkalasi ham misol uchun qimmatli qiladi deydigan bo'lsangiz, mana 8 kilovatligini sizlarga tavsiya beraman. Misol uchun elektromobilga bu kichkinalik qiladi, minimum 9 yoki bo'lmasa 9,5. Bu ikkalasini sonlari chegaralangan, bulardan hozircha bor. Bitta yoqib ko'ramiz buni ham. Ovozini eshitinglar. Bu ham averda ishlaydi mana. Ketdi. 8 kilovat. 9 kilovat, 9,5 kilovat. Ovoz yomon emas lekin qaranglar. Faqat g'ildiraklari yo'q ekan buni. Misol uchun ko'rishingiz mumkin. Bu yerda mana 5,5 kilovat, bu yerda 3,5 kilovat. Uchirsam bo'ladi mana mana buni. Narxlarni bemalol Telegram kanalida yoki bo'lmasam pastdagi nomerlardan olsangiz bo'ladi. Endi ovozi yo'q generatorlarimizni zakriti variantlarini ko'ramiz. Bu yerda ko'rishingiz mumkin. Tak. 5 kilovat ekan bu. Turu 2 kilovat ekan. 2 kilovat ekan. Buni endi dachaga yo'lmasam piknikka chiqqan payti juda ham zo'r. Mana. Ko'tarib ham yursangiz bo'ladi. Svet pastani silada bo'ladi. Ovozlarni bitta-bitta ko'ramiz ham. Hammasida mana bu knopka yoqib beradimi? Mana. Ketdi. Perezagruzka ekan. Yo'q, bu anaqa bilan yonar ekan. Mana bu bilan yonar. Patsos bilan yonar ekan. Ketdi. Ovozini eshitinglar, mazaligini, kichkinalarini. Juda ham kompakt deb aytaman, mana. Mana sizlarga zo'r nima deylardan u power bank mi? Power banki zo'r variantda postoyanno sizlarda svet bo'ladi. Telefonni misol uchun chiqib prirodada televizor ham ko'rib o'tirsangiz bo'ladi. Bemalol kuchi yetadi. Uyga ham olib qo'ysangiz bo'ladi. Misol uchun svet ketgan payti kerakli televizor bo'lsa 4-5 ta chiroq yonsin deydigan insonlar uchun mana zo'r variantda bor. Mana kichkina. Udobniy, mashinaga ham bemalol kompaktni hisob yursangiz bo'ladi. Video ko'proq u, lekin foydali video bo'ladi degan umiddaman. Mana bo'tdi bunisini ko'rishingiz mumkin. Buni ham yondiramizmi? Xo'p. Bu ham richag bilan ekan. Ketdi. Mana bitta yonadi. Ketdi. Yurasiz aylana. Tak, 2 kilovat. Mana mamasi 5 kilovatli generatorlarimiz. Buni ham bitta yoqamiz. Mana sharmat, ha men buni bosmanman. Men buni bosmanman. Bu ham shunaqa. Bular hammasi invertorli benzinli generatorlar. Bularga stabilizator shart emas. Bir xil stabilni tok beradi, ya'ni sinus tok. Kaprizli katyollar uchun ham maza bo'ladi. Chunki katyollarni ko'pi generator kattalarida shumlilardan открытый variantda ishlamay qoladi. Invertorlarda umuman muammo bo'lmaydi. Mana har xil variantda bor. Bemalol pastdagi nomerlarga chiqib, aloqaga chiqib, ularni zo'rlanqada olishingiz mumkin. Bu ikkalasi sonlari chegaralangan lekin. Pastdagi nomerlarga telefon qilamiz.